بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله إن أولا بزن يلتكن بزن دائما كرب بلب ترغن بزن دائما رس برغن أغرغن مزد شفا برغن أدشكن مزد يول كرزتكن قرقن مزد قلب مزد أمالك صالغن بزن حيات برغن barcha ne'matlar egasi Allohga hamdlar bo'lsin. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga durud salovatlar, durud shariflar bo'lsin. Eng avvalo siz bilan biz musulmonmiz. Mani ishlayotganlar barchasi musulmon. Mani gaplarimni hech qachon kofirlar yoki boshqa dindagilar eshitmaydi. Musulmonlargina eshitadi. Musulmonlar eshitgan narsalarni yaxshilarga ergashadilar. Ana shunda aql egalari bo'ladilar. Gaplarimni yaxshilab eshitinglar. O'zingizlar xulosa chiqazinglar. Bizni Robbimiz Alloh. Alloh azza va jalla siz bilan bizga to'g'ri hayotni ko'rsatdi. Ana shu hayotda yashasak Alloh rozi bo'ladi. Agar undan chiqib ketsak, Alloh bizga g'azab qiladi. Qaysiki amaldan Alloh rozi bo'lsa, u amalni qilayotgan odamdan ham Alloh rozi bo'ladi. Qaysiki amaldan Alloh norizo bo'lsa, Alloh qaytargan amal bo'lsa, Alloh u amalni qilguvchilardan norizo bo'ladi, g'azab qiladi. U kim bo'lishidan qat'iy nazar, qanaqa holatda bo'lishidan farqi yo'q. Alloh unga g'azab qiladi, u Allohning g'azabida. U insonlarning eng g'azablisi. Iymon shunday narsaki, gunoh qilayotganda insondan qochib turadi. Hadislarda keladi, inson gunoh qilayotganda, gunoh kabira qilayotganda iymoni ko'tarilib turadi u insondan. Hech qachon gunoh qilayotgan insonning iymoni gunohkor odam bilan birlab bo'lmaydi. Shuning uchun mana gaplarimni yaxshilab eshitinglar. Xulosa chiqazinglar, shoshilmanglar. Ba'zilar shoshilib ketyapti, g'azab qilyapti, norizochilik bildiryapti. Kim bizning gaplarimizga norizo bo'layotgan bo'lsa, u Allohdan norizo. Allohdan norizo u. Biz o'zimizcha bir gapirmayapmiz, gazetadan olib gapirmayapmiz. Koridordagi doskaga yozib qo'yilgan narsalar o'qib bermayapmiz sizlarga. Kim bizning gaplarimizdan norizo bo'lsa, g'azabi chiqayotgan bo'lsa, qabul qila olmayotgan bo'lsa, u insonni shayton g'ururlantirib qo'ygan. وَمَا يَعِدُهُمُ الشَّيْطَانُ إِلَّا غُرُورًا deydi Alloh oyatda. Shayton o'ziga ergashgan insonlarga faqat g'ururningina va'da qiladi. Shuning uchun ham qishloqlar yaxshilab eshitinglar. Mana shu bir mavzu ochilib qoldi. Hammamiz xabarimiz bor. 3-4 kundan beri gapirib kelyapmiz. Mana shu bitiruv kechasi to'g'risida bu ana shu suhbatimiz ancha minuti uzoq, daqiqasi ko'p. Chunki vaqt oz bo'lganligi uchun bir vaqtni belgilab shu vaqtda chiqishlikka qaror qildik. Yaxshilab ishlab borasizlar. Bundan shu kechadagi qilinadigan ishlar to'g'risida aytib o'tiladi. Qaysinisi yaxshi yo, qaysinisi yomon. Bitiruv kechasini qilsa bo'ladimi o'zi? U qanaqa kecha? Maktabni 11-inchi sinfni butganlar biz maktabni butdik deb ana shu kuni bayram qilinadi. Bu narsa shariatda yo'q. Buyurilgan emas, qaytarilgan emas, umuman yo'q narsa. Endi biz nima uchun bu bitirish kechasidan qaytaryapmiz? Chunki undagi qilinadigan ishlar shariat tomonidan qaytarilgan ishlar. Shuning uchun bir kosa suv bor. Bir kosa suv bor. Halgi suvga shakar sosangiz shirin suv bo'ladi. Agar u suvga qalampir sosangiz achchiq suv bo'ladi.
lekin asli suv toza. Bu o'tirishlik, jamlanishlik, yig'ilishlik bir oddiy narsa, bir kosa suvmi singari. Endi uni biz o'zimiz halol qilamiz yoki harom qilamiz. Nima bilan? Suvga tashalgan narsa bilan. Kimdir shakar solsa, u suv toza bo'ladi. Undan hech kim qaytarmaydi. Endi kimdir halgi kosadagi suvga yomon narsa solsa, u nopok, zaharli suv bo'ladi. Endi undan qaytarasiz-da. Bir odam zahar ichayotgan bo'lsa, qaytarasiz-da, buni ichma deysiz. Siz doktorsiz, bir kasal odam keldi-da, meni qornim og'riyapti deb turib, u inson bosh og'riq dorisini ichyapti. Siz aytasiz-da, bu dorini ichma, bu seni tuzatmaydi, balki kasal qiladi. Deb turib, ana shu ishdan qaytarasiz-da. Qaysi inson doktordan xafa bo'lgan? Aytinglarchi, kim doktordan borib xafa bo'ladi? Xursand bo'ladi, yaxshi ham borganim. Mana ishlari qil dedi. Bu ishlari qilma, parhez qil dedi. Mana qimodim, sog'aydim. O'sha doktordan Alloh rozi bo'lsin dedi. Nimaga endi doktordan rozi bo'lamiz u? Bizni do'zaxdan, shaytonning yo'lidan qaytarayotgan odamlardan xafa bo'lamiz. Nimaning sababiga? Qalbimizda g'urur bor. Qalbimizda g'urur bor, shayton g'ururlantirib qo'ydi bizni. Shuning uchun haqni yetkazishlik bizning vazifamiz. Biz haqni yetkazaveramiz. Hech kimdan qo'rqmaymiz bu haqni yetkazishlikda, chunki haqqa qarshi chiqqan odam Allohga qarshi chiqqan bo'ladi. Endi kim Allohga qarshi chiqadigan bo'lsa, Alloh uni o'zini ham, naslini ham yo'q qiladi. Fir'avn, Namrudlar qanday yo'q bo'lsa, Alloh haqqa chiqqanlarni ham ana shunda, haqqa qarshi chiqqanlarni shunda yo'q qiladi. Endi aybni tan olishlik, xatoni tan olishlik bu musulmonning sifati. Kim aybini tan olmaydi? Shayton va shaytonga ergashganlar aybini tan olmaydi. Shayton ayb ish qildi, Odam alayhissalomga sajda qil dedi, shayton sajda qilmadi, tavba qil dedi, tavba qilmadi. Nima bo'ldi hurmatli jamoa? Aybini tan olmaganligi uchun Allohning huzuridan quvildi. Allohning huzuridan quvildi, aybni tan oladi musulmon. Nega bo'lmaydi? Bu kecha nima uchun bo'lmaydi? Chunki bu kechada biron bir xayrli ish yo'q. Savobli ish yo'q. Alloh rozi bo'ladigan, shariat, payg'ambar rozi bo'ladigan biron bir ish yo'q. Balki bu kechadagi aksar ishlarni alohida taftish qilinadigan bo'lsa, barchasi harom. Zo'jim bir odam osh qilmoqchi. Oshda belgili narsa bu guruch. Guruchni oldi. Osh qilishlikka tayyorlanyapti. Musulmon odam osh qilmoqchi. Lekin osh o'zi pokiza taom. Undan hech kim qaytarmaydi. Endi osh qilayotgan odam yog' quyayotganda cho'chqani yog'ini quydi. Yoki ana shu eshakni yog'ini quydi, yoki o'lgan hayvondan olingan harom yog'ini quydi. Go'sh haromdan. Ana shu eshakni go'shimi yoki harom qilingan ana shu go'shmi? Halgi go'shni qo'shdi. Endi suv qo'shayotganda endi bir aroqni yoki vinoni qo'shib ovqatga. Suvi o'rniga ana shu harom narsani qo'shdi. Keyin pokiza guruchni soldi. Birov kelsa, nima qilyapsan desa, osh qilyapman deydi. Endi haligi osh pishdi. Siz bildingiz haligi oshni nimadan qilinganligini. Nomi osh, guruch qo'shilgan, lekin undagi barcha narsalar nopok narsalar. Yog'i ham, go'shi ham, suvi ham. Endi siz odamlar u oshdan qaytarasizmi? Ana shu oshni halol deya olasizmi? Yo'q, halol deya olmaysiz, halol deya olmaysiz. Shuning uchun bu bitirish kechasi o'zi nomi oddiy. Xuddi guruch singari, oshni singari oddiy. Lekin undagi ishlar mana u yog' nopok bo'lgani singari, go'sht nopok bo'lgani singari, suv nopok bo'lgani singari u oshni endi nopok qilib butdi, harom qilib butdi, yaroqsiz qilib butdi.
Shuning uchun biz bu kechadan qaytarganmiz odamlarni. Va ma ataakumur rasul fakhuduh. Alloh aytadi. Payg'ambar rasul nimani olib kelgan bo'lsa, sizlar ana shu narsani olinglar dedi. Va ma nahakum anhu fantahu. Endi payg'ambar sizlarni nimadan qaytarsa, bas qaytinglar dedi. Bu ishda payg'ambarimiz qaytargan ishlar bormi? Endi qaytishimiz kerak. Biz Allohni bandasimiz deb turib, shaytonni do'stini qilyamiz. Shaytonni dushmanman deb turib, Allohga dushmanlik qilyamiz. Shaytonni aytganlarini qilyamiz. Shuning uchun bu ishni qilishdan qaytinglar. Bu qancha yillardan bir, 20-30 yildan bir bo'lib kelinayotgan narsa, bu bitta bayon bilan, bitta suhbat bilan qaytilmaydi. Asta-asta, balkim 10 yildan keyin, balkim 20 yildan keyin yoshlar buni qilmay qo'yar. Lekin bizning vazifamiz hozirdan tayyorlab borishlik. Balki meni yaqinlarim qilar, balki meni qo'shnim qilar, balki meni qarindoshlarim qilar bu ishni. Lekin bu ishni kim qilsa ham bu ish joiz emas. Xohlagan joyda qilaveradim bu ishni. Xohlasa maktabda, xohlasa soyda, xohlasa uyda, xohlasa ko'chada. Nima bu? Allohdan qo'rqishlik yo'qmi? Alloh taolo Ar-Rahman surasida aytadiku: Ya ma'shar al-jinn wal-ins in istata'tum an tanfudhu min akhtari samawati wal-ard fanfudhu. Ey insonlar va jinlar jamoati, agar qodir bo'lsanglar, yer bilan osmonni chegaralaridan chiqib ketinglarchi, chiqinglar deydi. Yer bilan osmonni chegarasidan chiqib ketinglarchi deydi. U gunohdan qaytmayotganlar. Allohning shariatiga qarshi chiqib, biz xohlaganimizni qilaveramiz, bizga aralashmanglar deyotganlar. Aytinglarchi, yerdan chiqib ketib olasizmi? Allohning rizqini yemay qo'yib olasizmi? Allohning osmonini ostida yasholmasdan turib olasizmi? Chiqib keting osmonni ostidan, yerni ustidan chiqib ketingchi. Hech narsa kelmaydi. Shuning uchun buni qilmanglar. Uylarda qilinadigan bo'lsa, u uyga Allohga qasamlar bo'lsin. Eng ozida 40 kungacha baraka kirmaydi. Bu yerda juda katta to'planishli jamoat bo'ladi. Balkim 40 yilgacha u uyda baraka bo'lmaydi. Baraka pul deb o'ylayapsizlarmi? Yo'q, uyda kasallar ko'payadi. Qizlari bo'lsa yomon holatlar ko'payadi, o'g'illari bo'lsa yomon ishlar ko'payadi. Bedavo kasalliklar ko'payadi. Turmushga chiqqan qizlari janjallashadi, uyga kelgan kelin iyov bilan janjallashadi, xotirjamlik bo'lmaydi u uylarda. Mana ko'rasizlar, qaysiki uyda mana shu ishlar bo'lsa, u uylarda xotirjamlik bo'lmaydi. Puli ko'p bo'lishi mumkin, uyi katta bo'lishligi mumkin, lekin u uylarda xotirjamlik yaxshiligi bo'lmaydi. Keyingi narsa bu bitirish kechasidagi harom amallarni balog'atga yetgan yoshlar qilyapti. 18 yosh qiz, 18 yosh o'g'il bola, ularning ustozlari, maktab o'qituvchilariga nima bor? Ular ta'lim tarbiya beryaptimi? Yoki odamlarga faxsh ishlarni o'rgatyaptimi? Yomon ishlarni o'rgatyaptimi? O'qituvchilarga ham alohida nasihat qilamiz. Qaraganinglarda Alloh taolo ko'rsatadi. Shuncha 15 25 o'quvchini ta'lim tarbiyasini yaxshi qilsanglar, sizlarning farzandinglari ta'lim tarbiyasi yaxshi bo'ladi. 15-25 o'quvchini ta'lim tarbiyasini buzsanglar, Alloh taolo sizlarga qasos qatorida farzandinglardan ko'z yosh oqizdiradi. Bu ishlarni balog'atga yetgan yoshlar qilyapti, birontasi durust emas. Gunohni zarrasi ham yoziladi. Endi aytinglarchi, shu bitirish kechasidan Alloh rozimi yoki norozimi? Mayli, oddiy inson qatori aytinglarchi. Alloh rozimi yoki Alloh norozimi? O'zi qo'rqoq xalqmiz. O'zimizcha hamma narsaga katta ketaveramiz. Erkaklardir, ayollardir. Agar qishloqqa bir gayi kelib qolsa, mushlarimizni uyimizga bekitib qo'yamiz. Mushlarimizni ko'chaga chiqa olmaymiz, shunchalik duhimiz yetmaydi. Yoki boshqa holatlar. Mana shu bitirish kechasidan sizlarga savol. Alloh rozimi, Alloh norozimi? Shaytonchi, kimni rozi qilyapmiz shu bitirish kechasida? Agar Allohni norizo qilayotgan bo'lsak, bitirish kechasini qilganlarga, uyida qilib berganlarga, u yerga kelgan o'qituvchilarga,
tomosha qilishlik uchun kelgan odamlarning barchasiga Allohning g'azabi yog'ilib turadi. Endi shayton ularni nima qiladi? O'ziga shirik qiladi. O'ziga shirik qilib turib min ibadika nasiban mafruza aytadiku, men seni bandalaringdan o'zimga shiriklar olaman do'zax uchun. O'ziga shirik qiladi. Siz do'zaxga tushasizmi? Sizda do'zax amali ko'payapti. Keyingi yomon narsa bu yerda erkak ayol bir bo'ladi. Balog'atga yetgan nomahram ayol balog'atga yetgan erkaklar bilan bir uyda, bir sahnada, bir ishda, bir majlisda to'planib o'tiradi. Birontasi shar'iy kiyimi yo'q. Ularni boshchi shayton, ularni qonida shayton aylanib yuribdi. Ularni qalbiga shayton kirib o'tgan. Nima qanaqa nazar qiladi deb o'ylaysiz? Erkaklar ayollarga qizg'anmaymizmi otalar qizlarimizni, akalar qizlarimizni? Mayli hozir yoshlar ishlab g'ururlanib ketayotgandir, gapimni ko'tara olmayotgandir. Ertaga 20 yildan keyin qizli bo'lsangiz, sizni qizingiz ana shunday bir joyga borib, yerim yalang'och. Bolalar bilan bir majlisda o'tirib, o'ynab, rasmga tushib, ana shunday qilib iffatini yo'qotishni xohlaysizmi? Yo'q, musulmon xohlamaydi, bilmadim sizlar. Erkak ayol ochiq holatda bir yerda o'tiradigan bo'lsa, bu zinoni bir ko'rinishi bo'ladi. Harom hisoblanadi, harom hisoblanadi. Musiqa. Ash-shu'ara yattabihumul g'avun. Musiqa, shoirlik yaxshi narsa emas. Uni qilishli harom, eshitishli harom asli. Aksar qo'shiqlarni eshitishli harom. Pulga sotib olyapmiz artistni, ana shu anjom sanjonlar bilan olib kelamizda, uni qo'yib falonchi soatga shuncha pul beramiz. Biz musiqani pulga sotib olyapmiz. Lahval hadis bekorchi gaplarni pulga sotib olyapmiz. Biz ochiq zalolatdamiz. Qur'onda kelgan Alloh taolo Luqmon surasida aytadi. Keyingisi ochiq sochiqlik. Ehtiyot bo'lishlik kerak. Ochiqlik yaxshi emas. Umuman musulmonga to'g'ri kelmaydi. Ehtiyot bo'laylik. Ishonmasanglar, ko'ringlar, borib ko'ringlar xohlasanglar. Olasizlar videolarini, rasmlarini topib ko'ringlar ana shu kechadagi qishlog'imiz qizlarini. Uni ertaga kimlar qanaqa yaxshi pokiza bolalar oladi? Iffat yo'qoladi-ku, iffat. Pulimizni qizg'anamiz, mashinamizni qizg'anamiz, telefonimizni qizg'anamiz. Nima uchun? Farzandlarimiz, qizlarimiz, qishloqdagi ayol musulmonlarni qizg'anmaymiz. Sa'd radhiyallohu aytadilar, Sa'd bin Vaqqos radhiyallohu anhu. Agar men ayolimni bir erkak bilan ko'rib qolsam, halgi erkakning boshini qilichimdan o'tkazaman deydilar. Payg'ambarimiz sizlar Sa'dni g'ayirligidan, qizg'anchi rashk qilishdan hayron qolyapsizlarmi? Man Sa'ddan ham rashchiroqman, Alloh mandan ham rashchiroq deydilar. Qizg'anishlik kerak. Endi mana shuncha gunoh bo'layotganini Alloh boshqalar bor tomosha qilib, onalar borib, yosh bolalarini yetaklab borib tomosha qilishyapti. Hamma narsani ko'ravermaydi, hamma narsani tomosha qilinavermaydi. Qo'rqishlik kerak onalar. Halitdan bolamiz qayoqqa olib ketyapmiz? Bunda zinoni turlari bor. Ko'z zinosi bor. Hadisda ochiq aytilgan. Odam bolasini zinodan nasibasi bor. Ko'zni zinosi ko'rishlik. Hamma yog'ini ko'rib o'tdingiz-ku. Bitta sinfda 15 ta qiz bo'ladi. Boshqalar ham ko'rib o'tdi-yu. Shuncha 11 yil ko'rganingiz, yana ko'rib oling. 11 yil ko'rsatganingiz, yana ko'rsating. Qo'l zinosi bor. Ushlamaydi deysizmi bolalar? Qo'lini ushlamaydi deysiz, so'rashmaydi deysizmi? Kiray bo'lsa tortadi o'ynagani. Boshqa ishlarni qiladi. Oyoq zinosi bor, ana shu yomon joyga yurib boryapti. Quloq zinosi bor, eshityapti yomon so'zlarni. Til zinosi bor, gapiryapti, sevgi izhor qilyapti. Zinoni turlari bor. Keyingisi isrof. Isrof umuman harom. Qanchadir pul ketar, 30 mingdir, 40 mingdir pul ketar shu nimani o'tkazishlikka, ba'zan o'tkazishlikka. O meni yaxshilab ishlanglar, shu gapimni yetkazib qo'yinglar maktablarga, o'qituvchilarga, o'quvchilarga. Maktabni tahorat xonalari, hojatxonalari yaroqsiz. Yaroqsiz
300 ta yoki 700 ta 200 ta bolaga tahoratxona qilib bera olmaydi maktab ma'muriyati. Shu pulin tahoratxonasiga ber, hojatxonasiga. Eshigi yo'q, teshigi yo'q, bir quruqmas. Kirib o'tira olmaysan. Qani biron-bir mard o'quvchilar chiqadimi maktabni yilini butib biz bitirish kechasi qilmaymiz, shuncha pul to'plab turib hojatxonasini to'g'irlab beramiz, qizlarnikini ham, bolalarnikini ham, hammasiga eshigi yo'q, hozir bilmayman hozir qanaqa ekan. Biz o'qib yurganda bizdan keyin ham eshigi yo'qdi, hamma kirib ketaverardi. Molxonaning singari. Hajga borganimizda 4 million, 5 million odam bo'ladi. Qancha hojatxona kerak? Hammasining eshigi bor, hammasining suvi bor, hammasi pokiza, toza. O'shancha qilib sharoit yaratilyapti. 200 ta bolaga sharoit yaratib bera olmaydi o'qituvchilar ham, o'quvchilar ham. Agar o'shanga pul to'plasa hech kim to'plamaydi. Ha, beringlar o'sha pulingizni isrof qilmasdan, haromga sarflamasdan. Keyingisi gunohga rozi bo'lishlik. Gunohga rozi bo'lishlik ayni ma'siyat. Shu gunoh qilgandek. Endi kimdirlar sherik bo'ladi, yordam beradi, uyini beradi, ko'chasini beradi, idish tovog'ini beradi, kurpachasini beradi. Gunohga sheri, qancha gunoh qilsa o'shanga sheri. U biz kimmiz? Aytinglarchi, biz kimmiz? Musulmonmizmi yoki musulmon emasmizmi? Musulmonga xos ish qilaylik. Ertaga biz oldimizga bolalar yetaylab kelasizlar, ko'tarib quloqiga azon chaqirib beringlar. Nima shariat sizlarga o'yinchoqmi? Dam so'p qo'ying, uxlamayapti deysizlar. Qana uxlasin bunaqa ota-onalarni farzandi. Nikoh huquq bering deysizlar. Shunchalik bizni gapimizni ko'tara olmasagansizlar, qabul qila olmasagansan, nikoh huquqtgani kema? Sanga shariat bir burku nikohsiz yashayver. Yasholmaysanmi? Demak, musulmonsan. Urushib qolsang, yarashtiramiz. Nikoh o'qiymiz. Yo'l ko'rsatamiz. O'lib qolsang, yuvamiz, qabrga qo'yamiz, janoza o'qiymiz. Kim bo'lsang ham, olim bo'lsang ham, yaxshi taqvodor inson bo'lsang ham, alkash bo'lsang ham, gunohkor bo'lsang ham, cho'rini bo'lsang ham, bir gunohkor ayol bo'lsang ham, pokiza ayol bo'lsang ham, hammasiga bir xil muomala qilyapmizmi? Nima uchun? Musulmon degan otingiz bor. Shuning uchun qilyapmiz. Shu otga mos chiqing. Xohlagan ishingizni qilavermang. Hali javob berasiz. Hali bir kunlar keladi. Bitta ikkitalar nikoh o'qimaymiz mana shu ketishinglarni. Bitta ikkitalar janoza o'qimaymiz. Shariat bilan tortishmaylik. Shariatga qarshi chiqmaylik. Shariat bilan tortishlik Allohga qarshi chiqishlik. Shariatga norizo bo'lishlik Allohning taqdir qazosiga, shariatga norizo bo'lishlik. U bandidan Alloh g'azab qiladi. Alloh g'azab qiladi. Inshaalloh qolganlarni ham sekin-sekin gapiramiz. Inshaalloh ishdinglar, yetkazinglar, tushuninglar. Biz birovni bir jahlini chiqarishlik uchun gapirmayapmiz. To'g'ri ma'noda gapiryapmiz. To'g'ri qabul qilinglar. Alloh taolo barchamizga tavfiq bersin, iymon, solih amal bersin. Qishlog'imizga Alloh taolo o'zi bir o'nglanishlik, islohiyat bersin. Odamlar bir yaxshilik tomonga yursin, yomonliklar ozaysin, shunga harakat qilinglar. Kimnidir dilini og'ritgan bo'lsak, uzr so'ramaymiz. Chunki biz ularni rozi qilishlik uchun yoki norizo qilishlik uchun gapirmaymiz. Kimni dilini og'ritgan bo'lsak, u odamga hidoyat so'raymiz, insof so'raymiz. Vallohu alam bissawob.